Biz nimalarga tayyormiz? Правосудие ga tayyormiz. Hammasi odilona bo'lish tarafdorimiz. Haqiqat tarafdorimiz. Nimalarga tayyormiz? Yangilikka tayyormiz. Yangi отношения, yangi voqealar, hammasini yangidan boshlashga tayyormiz. Eskilik tamom. Yana nimalarga tayyormiz? Pullarga tayyormiz. Настроиться qilyapmiz, katta pullarni kutyapmiz. Hayotimiz перестройка bo'lishiga tayyormiz. Mayli, как птица феникс дотла гореть qilsin, noldan boshlashga tayyorman. Yangi опыт bilan, yangi tajriba bilan boshlayman зато, deyapti mani ko'pchilik eshitayotganlar. Asosan pulga настрой qilingan insonlar, muhabbatni bir chetga surib qo'ygan insonlar. Колесо фортуна ga tayyormiz. Bizni taqdir sevadi, Alloh sevadi bizni, pul energiyasi, baxt energiyasi sevadi, chunki biz yangilandik, yangi уровень ga tayyormiz. Kuz bizni hayotimizga колоссальное изменения lar olib kiryapti, yangi этап, yangi эра, эра изобилия, эра фортуны, эра прорыва. Все стихии с нами. Manda bu narsa yo'qda, reelslarda mana shunaqa tutilaman. Hamma стихия lar biz bilan, четыре стихии: suv, havo, yer, olov biz bilan. Маг bo'lishga tayyormiz, o'z taqdirimizni yaratishga tayyormiz, qo'rqmaymiz. Biz маг ligimizni tan olamiz, tan olishga tayyormiz. Hayotimizni noldan boshlashga tayyormiz. Hammasi o'z qo'limizdaligini tushunib yetdik. Урок lardan keragicha xulosa chiqardik, o'zimizni aldamaslikni, o'zimizni sevishni o'rgandik. Жезловые hayotni вызов lariga tayyor, hamma chaqiriqlarga mardona turib beradigan insonlar. Shu уровень dasizlar hozir sizlar. Agar kamtarlik qilsanglar, sezmasanglar o'zinglarni, bilib olinglar, shunaqa kuchmiz biza hozir. Aql bilan aqlli yoqib, charxlab quyoshlarim mani. Bu yog'iga faqat hayotingiz yorqin bo'ladi. Yorqin ranglar, yorqin ishlar, yorqin proyektlar, kollaboratsiyalar. O'zingiz yorqin, kuchli bo'lasiz. Qabul qiling.